Assalomu alaykum. Sizni issiq sovuq qilib beradi deb aytishdi. Mana bu qiz. Ismi Nikki. Xohlaymanki, u meni dunyoda barchadan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rib qolsin. Seni tushundim. Ol. Mana bu suv. Issiq sovuq qilingan damlama. Unga ichirsang, barcha niyating ro'yobga chiqadi va u faqat seniki bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Hey, Nikki. Balki chanqagandirsan. Ma, suvdan ichib ol. A few moments later. Xolajon, iltimos, meni tushuning. Bu hammasi nazoratdan chiqib ketdi. Nikki o'zgarib qolgan. Men kutgan narsa bo'lgani yo'q. Iltimos, hammasini joy-joyiga qaytarib bering. Ahvol chatoq. Endi jodi o'z kuchini yo'qotish uchun sen o'lishing kerak bo'ladi. Nima? Hazillashdim. Qaytariq duosi uchun $100 bersang, hammasini o'z joyiga qaytarib qo'yaman.